Men qayerdaman? Men qayerdaman? Sen kimsan? Sen bankda o'g'irlading. Necha yilgacha endi shu yerda bo'laman? 11 gacha. 11 yil. Voy. 11 yilgacha. Yetmay ekan. Tualet ekan. Ha, bo'pti unda 11 yilgacha zat 11. Ey, urmang, ey, urmang. Qochdir. Urmang. Sen jim o'tirsan bitta. Xo'p, urmang. Sen qarab turma, qochib kelaman. Menga ovqat beradimi? Orqandayim. Keyin. Mayli. Endi bu chavandoz. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun men qamoqqa tushib qoldim. Ha, bankda o'g'irladim. Eshitmadim demanglar. Men bankda o'g'irladim. Endi bo'ladi odamlarda endi shunaqa bank o'g'irlash 11 yilgacha. Hozir ular yo'q. Hozir politsiyalar yo'q. Значит, biz bu yergacha 11 yildan beri o'tirolmayman, men chidolmayman men. Men sabr emasman. Shuning uchun, obunachilar, biz bu qamoqxonadan qochamiz. Bizga hozir tekshiramiz nima kerak ekan. Xo'sh, anta eshik bor ekan, ko'rib oldim. Bizga рычаг kerak ana shu eshikni ochish uchun. Shuning uchun u рычаг, по-моему, o'zini xonasida. Shuning uchun biz ko'ramiz. Divanim bor ekan, верстак, сундук. Tualetdadir. Tualetda hech nima, hech nima yo'q. Endi kutamiz endi shuni. Bo'ldi. Bu yerda zerikib ketdi. Qarang, yo'q, tovuqlar ham bor ekan. Ya, assalomu alaykum. Qornim ochdi, faqat bitta ish bering, ovqat yegim kelyapti, qornim ochdi. Urishmang, полицейский. Ay, urmang. Ish bering. Ana qoching. Ish bering. Orqamdan yur. Urmang, полицейский aka. Mana senga qayta bo'lib. Mol bor ekan. Qara! Sen chetda qarab tur, men qochib kelaman. Voy, Xo'p. Men faqat daraxtlarni tutib turaman. Ey, Berdimi? Men kameraga qarab turaman. Daraxt bor ekan. Politsiya aka? Politsiya opa? Boyagi politsiya aka qayerga ketdi? Qochib keladi. Qochib ketsin. Ovqat dengami? Bilmayman. Qochib kelaman. Keldim. Assalomu alaykum yana bir marta. Obunachilar, agar bu videoda 5 ta like bo'lsa, keyingi videoni yana chiqazamiz. Keyingi videoni boshqacharoq bo'ladi. Bu yerdan chiqib ketolmaysan. 5 ta like bo'lsa shu videoda, shunda sizlarga yangi videoni chiqazamiz. Ay, urmang. Gel. Mol. Ovqat. Mol dedim. Yuzingga nima dedim? Kechiring. Urmang faqat, kechiring. Ay. Mayli, kechiring. Bo'pti. Qani ostimi? Yo'q, hozir. Ishlab olay. Qani? Ketasan. Mana, hozir buni pishirib qo'yaman. Bo'ldi, ketdik. Mang o'gil. Mang. Oling sizga. Bu yerda to'xtab turing. To'xtab turing, men narsamni nima qilaman. Turing. Sunduq, bu yerga sunduq qo'yganlik, sunduq yo'q ekan. Mana boya, boyaga betaman. Mana hamma narsamni solib qo'ydim. Urishmanglar. Ana sunduqqa hamma narsamni solib qo'ydim. Bo'pti, men ketdim o'zimni. Notini qarab tur, buni. Беззарядка. Беззарядка. Беззарядка qarab tur. Keyin ovqat ochib beraman. Xo'sh, подписчик lar, obunachilar, biz bu yerda, bu videoda 5 ta layk kerak. Ha, nima? Menga ham ovqat beringlar. Ovqatlaning. Oyoqqa ketdik. O'tir mana joyga. Qaysi sen ekan? Mengami? Meni pulim yo'q-ku. Qo'yaver. Nega birinchisi бесплатно mi? Birinchisi 5 marta. Tekinmi? Menga unda quyon bering, quyonni bering. Quyon? Ikkita quyon. Hop. Qimirlatma. Hop. Ikkita quyon. Ha. Ha. Shang. Qoching. Rahmat, men ketdim. Qayoqqa? Xonamga. Joyini o'tirib ye. Mayli. Voy, damda lekin pishirib bersa bo'lmaydimi? Yo'q. Ha, bo'pti, men qornim to'ydi, ketdim. Qayoqqa? Uyga. Yo'q, uyga dema, xonamga. Ovqatlaning. Ovqatlaning deyapman. Ey, boryapman boyaka, ey, boyaka deyapman. Полицейский, shunday baqiraverasiz. Ay, urmang. Mana sizga. Ha. Şimdi meni Kechiring, kechiring. Kechiring. Ay. Boshqa qilmayman. Obunachilar, ko'rdinglarmi, bu yerda nima bor ekan? Shuning uchun sal ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mana yerda ostidan qochib ketsak bo'lardi-ku. Nega biz ertaroq o'ylamadik? Xo'sh, mana yerda kamayapman. Mayli, kamay qochib ketamiz. Ye. Ye, ye. Nima? Uloqlatdan. Qo'lingda nima qoldi? Hech nima yo'q. Ko'rsat. Hech nima yo'q mana. Muncharingni ko'rsat. Qo'lingda nima qoldi? Go'sht, go'sht, Go'sht emas, tilla bo'ldi. Go'sht. Mana. Hech nima yo'q bu yerda. Meni uraverasiz, tun bo'ldi, uxlaymiz. Ey. Yo'qoling xonamdan, yo'qoling. Sen nima deyapsan? Uxlab bo'lmaydi ekan. Qo'y, qo'y. Qo'y, yo'qol, yo'qol qo'y menga. Ay, ay, ay. Mahal ko'chma. Ay, ay, ay. Tualetga kirmaysizlar, a, tualetga. Obunachilar, kechiringlar, men tualetda bir narsa ishimni qilib olay, keyin sizlar bilan gaplashaman. Obunachilar, tun bo'ldi, hozir uxlab olay, keyin ertangi kunni ko'rsataman. Bo'pti. Tong otdi. Ana ular ham turibdi-ku. Zerikib ketdim men. Mahal. Ya, bilam, nima qilaman, bilmayman. Turaversin. Assalomu alaykum, полицейский aka. Yaxshi otib turdingizmi? Politsiya. Otmashga. Yaxshi otib tuxunmagan. Otma. Aka. Sen Ay, urmang, urmang jonimka. Ay, qo'lim shuncha uras. Ay, ay. Ovqatlaning deyapman. Qo'lim shuncha qattiq uras. Sen chiqma. Shuncha uras qattiq. Qo'limni og'ritib qo'ydingiz-ku. Sen chetda dem ol biroz. Keyin sen ichga kir. Ay, qo'lim og'riyapti. Ay. Jinday ekan ey. O'zi uchimga ketmadi, o'zi kun. Ey, Nima? Qo'lim og'riyapti. Qayoqqa yana? Doktorga. Ha, Doktor bormi? anladim. Ovqatlaning ichga. Yanami? Bu yerda nima ekan? Ko'p dem ol deyman, uxlab qolibdi, uxlab qol. Gel. Doktor kir. Ketdim, sen chetda qara. Qani bu? Men kameraga qarab kelaman. Nima qilib ketdim? Endi nimaga qarayapsiz mening narsalarim, ey? Hech nima o'g'irlamayapman men, qo'rqmang. Men o'zimga железный кирка qilib oldim. Nima deding? Nima? Almas deb Almas kamera. Sunduqqa kirmang endi. Bu mening sundug'im-ku endi. Oma. Ey, yo'qda nima qilaman? Ey, o'g'la. Ularnikani nima qilasan? Temir tanlovni qo'yar. Almashibdingmi? Bitta. Mang boy, mang politseyskiy aka. Hamma kamlaganim. Charchab ketdim men. Ne? Charchab ketdim, men kamlayverdim. Qayoqqa to'xta? To'xta. Uyga. Uyga. Menga pul bering, qornim ochib ketdi. Ovqatim qolmadi. Qanchadan uchab qo'y? Ovqat bering, men qornim ochdi. Hozir ovqatim qolmadi. Ovqat olsam uyimdan bor. Faqat zato. Politsiya aka, ovqat bering. Hozir qarab tur o'zini. Obunachilar, пока ular yo'q paytda olmos o'g'irlab olamiz. Assalomu alaykum. Politsiya opa. Shnima. Nimalar yuribdi? Bilmayman. Politsiya opa, sal buyoqroq bo'lib turing, sal buyoqroq yuring. Xo'sh, obunachilar, men bu yerda endi bildim, u yerlarga kirish kerak, ular xonasiga. Shu dastakni olib qochib ketish kerak. Ata qochib bo'lmaydi, politsiya aka kelyapti. Assalomu alaykum yana bir marta. Nima bu qo'lingizda? Qormi? Yozda qorni qayoqdan oldingiz? Oldin qo'yayotganda. Ya, rahmat. Ovqatga ololmadim. Ovqat ham. Shuncha yugurasiz, shuncha kuchingiz ko'p, men kuchim вообще yo'q, yugurmayapman. Assalomu alaykum. Menga bitta quyonnikidan berasiz. Mana sunduqqa solib qo'ydim 5 ta. Bitta quyonnikidan berasiz. Keyin ikkita cho'chqanikidan berasiz. Nima? Ikkita cho'chqa berasiz. Bitta quyon, ikkita cho'chqa. Qochib turing boy opa, men bitta choy ichaman. Bitta quyon berasiz endi. Bobotam. Yurishga yemitdan. Mayli, bitta molni ham berib yuboring. Solib qo'ydim mana sunduqqa. Bitta mol ham bering. Mol? Mol. Pishirib bo'lmaydimi? Yo'q, pishirib beramiz. Voy, men pishirib bersam bo'ladimi? Yo'q. Hop. Telefonni olabsan. Qayoqqa? Telefonni olib qo'yding ikkita. Ha? Ay. Ay. Nima bo'ldi? Siz urdingiz meni. Lekin o'ta yaxshi narsa bor ekan. Hali ko'rasiz-ku meni. Yaxshisiz. Hali siz meni chiqib olsam sizni qamoqqa tashlayman sizni. O'zim tashlayman. Qamoqda bo'lsangiz. Tuxum menga olib kelib bering, tuxum. Ana yotibdi. Meni endi chiqazarsiz, biroz aylanib kelay. Kameradan tekshirasiz, пожалуйста. Rahmat, men bo'ldi, aylanaman. Ura! Ovqat yeb olay. Xo'sh, obunachilar, meni hozir anaqasiga chiqazdi. Hozir ularnikiga borib, dastakni olib qochaman. Faqat ular ko'rmasligi kerak, hech kimga aytmanglar. Tayyormisizlar? Ketdik. Xo'sh, mana boryapmiz. Sekin, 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 sekin. Ular ko'rmash kerak, ko'rmash kerak. Ko'rmash kerak, sekin asta. Xo'sh, dastak bor ekan. Xo'sh, dastak, dastak. Ay! Ay, qochdik! Qochdik! Xo'sh, obunachilar, biz chiqib ketdik. Endi qochamiz. Qochdik. Bo'pti. Bo'pti, obunachilar, bu videoda 5 ta layk bo'lsa, keyingi videosini ertaga chiqazaman.